amerika qo'shma shtatlari rossiyadan barcha turdagi energiya importiga taqiq qo'ydi baydenga e ko'ra rossiya neft va gazini import qilishni taqiqlash qarori birinchi navbatda aqshni o'ziga katta ta'sir ko'rsatadi ammo Washington bu qadamni qo'yish kerak rossiya sanksiyalar g'irdobida qolish bo'yicha dunyo yetakchisiga aylandi 22 fevralgacha rossiya erondan keyin ikkinchi o'rinda edi o'shanda tehronga qarshi 3616 ta, moskvaga qarshi 2454 ta to'rt sanksiya qo'yilgan bo'lsa suriya ikki ming olti yuz sakkizta sanksiya bilan uchinchi o'rinda borayotgan edi ammo fevral oyidan beri moskvaga qarshi ikki ming yetti yuz yetmish sakkizta yangi sanksiya joriy etildi va bu cheklovlar umumiy soni besh ming besh yuz o'ttiz ikkitaga yetdi va rossiya hozirda erondan ancha oldinda rossiyaning ukraina hududida olib borayotgan harbiy operatsiyasi davomida yigirma to'rtinchi fevraldan beri tinch aholi vakillaridan to'rt yuz yetmish to'rt nafari halok bo'lgan jarohatlanganlar esa sakkiz yuz oltmish bir nafar kishini tashkil etmoqda birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha boshqarmasi